Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizda tinchlantiruvchi ta'sirga ega yong'oq haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Hindlar Iron yong'og'ini bu yong'oq tinchlantiruvchi ta'sirga ega deb hisoblashadi. Mag'zi qaynatib ichilsa, ilon zahridan himoyalaydi. Erkagu ayolning jinsiy quvvatini yaxshilaydi. Turmush o'rtog'ingizning tamaki chekish odati bilan kurashaverib zerikkan bo'lsangiz, cho'ntagiga bir siqim iron yong'og'idan solib qo'ying. Har safar tamaki chekishni ixtiyor etsa, yong'og' yesin. Ana shunda yong'oq tarkibidagi triptofan moddasi tamakiga bo'lgan moyillikni asta-sekin so'nib borishini ta'minlaydi. Iron yong'og'ini muntazam iste'mol qilib borish tanadagi har xil o'sma kasalliklarining rivojlanmay, negizdayoq nobud bo'lishiga sabab bo'ladi. Iron yong'og'i tish emalini mustahkamlaydi va milk qonashidan asraydi. Mag'zining qaynatmasi esa so'gal va papillomalarni yo'qotishga kor qiladi. Ushbu yong'oqni kuniga 4-5 donadan 1 oy davomida yesangiz, kalsiy va temir moddasiga bo'lgan ehtiyoj qoplanib, suyaklar ancha mustahkamlanadi, gemoglobin ham sezilarli darajada ko'tariladi. Uni har oyda uzluksiz 1 haftadan yeb turish organizmni zaharli xiltlardan tozalab, immunitetni kuchaytiradi. Bu yong'oqni homilador ayollar ham ko'p yeyishlari kerak, negaki tarkibidagi E, B va foliy kislotasi homilaning salomatligi uchun juda ham zarurdir. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi shunday qiziqarli va foydali ma'lumotlarga ega bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron.uz kanalimizga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.